Assalomu alaykum. O'simliklar karantini va himoyasi agentligi tizimida 114 ta o'simliklar karantini chegara maskani bo'lib, ushbu hududlarda 500 nafardan ortiq inspektor xodim faoliyat yuritadi. O'simliklar karantini chegara maskanlarining 12 tasi temir yo'l stantsiyalari, 12 tasi aeroportlarda, 32 tasi davlatlararo hududlarda, 42 tasi tashqi iqtisodiy faoliyat, 14 tasi avtomobil qatnovi yo'llarida, daryo porti va panchtamda joylashgan. Jumladan o'simliklar karantini chegara postlarida kinolog xodimlar xizmat itlari bilan tunu kun nazorat olib boradilar. Ular tomonidan respublika hududiga noqonuniy yoki zararlangan ekish materiallari, urug'liklar olib kirilishi holatlari nazorat qilinadi. 2023 yilning birinchi yarim yilligida 666 ta ana shunday holat qayd etilgan. Bunda kinologiya xizmati tomonidan 38890 dona ekish materiali va 1243 kilogram urug'liklarning noqonuniy olib kirilishi holati oldi olindi. Mamlakatimizda o'simlik mahsulotlarining eksporti va importi jarayonlari aynan o'simliklar karantini chegara maskanlari orqali amalga oshiriladi. Joriy yilning birinchi yarim yilligida eksport uchun mo'ljallangan 1 300 000 tonna qishloq xo'jaligi mahsuloti uchun 2 351 000 donaga yaqin va 236 201 tonna ekish materiallari uchun, shuningdek sanoat materiallari uchun 76 354 xalqaro fitosanitar sertifikat rasmiylashtirib berilgan. O'simliklar karantini chegara maskanlarida import mahsulotlari uchun 59813 ta karantin ko'rigi dalolatnomasi va 17049 ta karantin ruxsatnomasi rasmiylashtirib berilgan. Import bo'lgan o'simlik mahsulotlarining salkam 100 tonnasi va 1004 donasi fitosanitar xavfli ekanligi aniqlanib, importyor mamlakatga qaytarilgan. 4 tonnadan va 310 000 donadan ortig'i yoqish yo'li bilan yo'q qilingan. E'tiboringiz uchun rahmat.